haligi erkalab, boshlariga ko'tarib, yelkalariga bollarini mindirib olib, ot qilib yelkasiga, orqasiga, beliga mindirib olib, bollarini o'ynatgan ekanlar. Ya'ni u ichkariga kirgandan keyin amaldorlik tashqarida qolyapti. Oilada haqiqiy o'sha otaligini, odobini, farzandlariga bo'layotgan muhabbatini juda chiroyli qilib ijro qilyaptilar. Har bir inson shunday bo'lish kerak. Bittasi. Ikkinchisi shundan iboratki, bir kuni Salam degan odamni bozorda darra ko'tarib yurar ekanlar. Birov toshdan, birov tarozdan urib qolmasin deb darra ko'tarib yurar ekanlar. Bir odam, o'sha Salam degan odam sal yo'lga chiqib qolganlarida haligi darrani sopi bilan turtib chiq-chekkaga degan ekanlar. O'tib ketavergan ekanlar. Keyin kelgusi yilida haj mavsumi boshlandi. Keyin bir xalta tilla olib haligi odamnikiga borgan ekan. Hajga ketyapsanmi? Hajga ketyapman. Mana oltinni olib ehtiyojingga ishlat. Va o'sha yerga borgandan keyin mana haqqimga duo qilgan. Menga buni nimaga beryapsiz deganda, o bozorda esingdami turtib qo'ydim seni. Esimdan chiqib ketgan deganda, seni esingdan chiqib ketgan bo'lsa Xudoni esida turibdi. Ertaga qiyomatda shu turtganimni davosini qilsang, men nima degan odam bo'laman? Rozi bo'lgin mendan. Shu pulni ishlatib rozi bo'lgin mendan. 3 marta, 4 marta qaytarib haqqimga duo qilgin degan ekanlar. Bir marta turtib qo'yganiga endi soatlab g'iybat qilayotganlarga Xudo insof bersin. Shuning uchun bir nimada aytayaptiki, komil olimni 3 ta sifati bor ekan. Bitta sifati o'zidan kattalarga bog'iylik qilmas ekan. Qarshilik qilmas ekan. Yoshi katta odamlar turgan bo'lsa, yoshi katta ulamolar turgan bo'lsa, ya'ni ilmlilik qilib, men ilmda dengizman, hozir mendan boshqasiga menga yetadigani yo'q demasdan o'zidan kattalarga bog'iylik qilmas ekan. Ikkinchisi, o'zidan kichiklarni o'zidan bezdirmas ekan. Uchinchisi, dinda qilgan xizmatiga haq talab qilmas ekan. Mana shu 3 ta sifat o'sha olimman degan odamda yo'q bo'lsa, demak u olimlar qatoriga qo'shilmas ekan. Shuning uchun bir ilmda mana shu darajada insonga bir etiklik talab qilinayotgan bo'lsa, o'sha mo'minlikni yukini og'irligi shu darajada. Ilmni ham, boshqani ham. Endi har bir o'rinlarda payg'ambar alayhissalom usikum bi taqviyalloh, men sizlarni taqvoga vasiyat qilaman. Usikum bis salat dedilar, sizlarni namoz o'qishlikka vasiyat qilaman dedilar. Namozlaringni barpo qilinglar. Namozlaringni ado qilinglar. Va shu bilan birgalikda riyodan ehtiyot bo'linglar. Riyo kichik shirk degan ekanlar. Riyoni yomonligi shu darajada bo'lgan ekanki, riyoni kichik shirkka o'xshatishgan ekan. Chunki nimaga deganda, qiyomat kuniga borganda aytaylik, bir odam hajga boradimi, umraga boradimi, kelib meni borganligimni bir odamlar bilib qo'ysin deb riyo qilib qilgan bo'lsa, namozini odamlarni ichida uzoq namoz o'qib uyga kirganda yotib tez o'qiydigan bo'lsa, riyo qorong'i kechada qora toshni tepasida o'rmalab ketayotgan qora chimolidan ham, qumursqadan ham xofliroq degan ekanlar. Insonni riyo kichik shirkda bu. Shirk shunaqa bo'lib insonni qalbiga kirar ekan. Demak, riyo ham shunaqa. Riyo nima desa, xo'ja ko'rsinga ibodat qilish. Bir odam farz namozida rukuni uzoq qilibdi, sajdani ham uzoq qilibdi. Keyin o'sha ulamolardan bittalari namoz o'qib olgandan keyin qattiq tanbeh beribdi. Aytgan ekanlarki, aytganlarda
taqsir man namoz o'qiganligim uchun gunohkor bo'lamanmi deganlarida tark sunnat qilganligi uchun gunohkor bo'lasan dedilar. U rukuyini, sajdini, qiyomingni uyingda xohlagancha qil. Masjidda odamlarga imom bo'lganingdan keyin yengil qilib o'tib ber dedilar. Chunki bu yengil o'tib berish kerak-da. O'sha ichkaridagi odamlar zahartang bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, kasali bo'lishi mumkin, boshi aylanib qolishi mumkin. Masalan, yurak kasali bo'lsa, sajdada zaharab turadigan bo'lsa, miyaga qon quyilib qolishligi mumkin. Yurakda trom bo'lsa. Ana 1,5 ming yil muqaddam payg'ambar alayhisalom buni haligi zamonaviy tilda strahobkasini qilib berganlar. Va o'sha namozni uzoq qilib, sajda qilib, uzoq ruku qilib, qiyomda uzoq turganlarda o'sha o'qigan namozing qabul bo'lmaydi dedilar. Sen fitna qilding, sen buzg'unchisan deb qattiq tanbeh bergan ekanlar. Shuning uchun namozni yolg'iz o'qiganda, uyda o'qiganda shunday qilish kerak. Endi bomdod namozini uyda o'qiysami, qayerda bo'lsa o'qiyadi. O'zi uyda o'qish kerak bomdod namozini. Uyda o'qilganda birinchi rakatiga, sunnatiga alam nashroqni, ikkinchi rakatiga alam taro kayfani bersiz, odamlar sizni tuhmat qilib, g'iybat qilib sizga osilaveradi, lekin jismonan oldingizga yaqinlashib kelolmaydi. Ana shu ikkita sura insonni shunaqangi himoya qiladi. Shuni odat qilib kiritib olinglar. Alam nashroq, alam taro kayfa. Sunnatida, bomdod sunnatida. Peshinda oxirgi 2 rakatida ham shunaqa qilib o'qisa bo'ladi. Chiroyli bo'ladi. Duo qilamiz Parvardigor. Aytilgan amr ma'ruflar savob, payg'ambar alayhissalom ruhoniyatlariga ishda o'tgan opoq enalarimiz, tog'alarim Parvardigor, Abdumuttal akam, o'tgan barcha singillar, opalarimiz yotgan manzillarni jannat qabrlarini yorug' qilgin. Hoji onamiz uzoq yillarga hammamizga duoga bo'lish yurishni nasib qilgan. Muhammad valakam mana xonadonda Nuriddin chiroyli dasturxon yozib hammamizni mehmon qilyaptilar. Parvardigor bu qilgan xayr ehsonlarini sababidan xonadonga barakot, kutganlardan ziyoda yaxshilik ato qilib bergin. Maqomi manzillarini, martabalarini biz kutgandan ziyoda xursand qiladigan joylarga o'ziga munosib ko'rgin. Alloh.